Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mening ismim Akbar Turdiboyev va men Vigrotech korxonasi rahbariman. Hozirda onlayn ta'lim tizimi loyihamiz ustida ish olib boryapmiz va ushbu loyihani qo'llab-quvvatlash maqsadida Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan qiymati 168 million so'm bo'lgan grant miqdori ajratilgan. Loyihaning asosiy maqsadi qisqa vaqt ichida va kam xarajatlar orqali video darslarni tayyorlash va aholiga hamyonbop narxlarda taqdim etish. Ushbu vaqt mobaynida video dars tayyorlash uchun tizim ishlab chiqdik. Ushbu tizim boshqa tizimlarga nisbatan 5 marta arzonroq va 5 marta tezroq video kurs tayyorlash imkoniyatini beradi. Bu esa o'z navbatida ta'lim olish narxini bir necha martabaga pasaytiradi. Misol uchun hozirda poytaxtimizda bir oylik dasturlash kursi 1 million so'm atrofida, lekin bizda esa xuddi shunday kurslar 200 ming so'mni, ya'ni 5 marta arzonroq bo'lgan narxni taqdim etadi. Shunday qilib bizning kurslar orqali siz quyidagi imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Istalgan joyda va vaqtda 5 martagacha arzonroq bo'lgan kurslarni agarda tushunmay qolsangiz, qayta ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.